Başlayınız. Başlıyor yine. Yine birinci madde 100. yıl olarak kaldı. Birinci madde. Anakı kovamdan, okun kes kovamdan. Aleyküm asla. İçizde yapıyorsun. Atıldım ya. Atmadım, burası kine karar verdim. Yatıpsız mı? Yatıpsız mı ortağım de? Hop! Başlayımız. Başlaştığımız salamlaşmadık. Salam. Salam yok, Ali yok. Eh dostlar, bugün bu ikinci kanalga video alışıp, hani üçüncü kanalga video alışım kere. Şu an için tez başlayalımız. Kup yaparız. Demek. Hamdaya salam dostlar. Selamlar ultra bugün yepyenge acayip ve kızıkarlı. Kunak ilk bari, ben uzun şahsen ilk bari. O'zbekistondagi 100-chi level akkauntda open case qilaman do'stlar va bu kanalga ham albatta obuna bo'lish, like bosish yetidan chiqmasin. Hop, demak do'stlar, 10000 UC'miz bor ekan. Men hozir o'zim akkauntimni ham ochdim. Mana kanalimda katta ehtimol bilan ko'rib bo'lishgan ko'pchilik, chunki birinchi bo'lib o'zimni kanalimga qo'ysam kerak baribir katta ehtimol bilan. Nu Ultimate çıkış juda ham imkoniyati kam ekan va birinchi o'rtaligimizda yo'q bizga. Buncha tez. Ya bu mayda materiallar bu. Kirdilam sayni. Yo'q, animatsiyasi tez. Ha, animatsiyasi shunaqa ekan, tez ekan. Men 10 yusini ochib yuboraman. Va qanaqa rejimga qo'yib olgandim, o'shani ko'rib oling. Klassik rejimga qo'yib olsa, erangelga yaxshi beryotuvdi. Yana bu ham bir endi bir ishonch. İşonch g'alabani muvaffaqiyatning yarmidir deydimi? Nima deydi? Motivation gaplar, motivatsion gaplar va do'stlar berdi bizga nimadir. Sumka berdi Fitski bo'lar ekan u. Menga shuni ham bermagan edi. Berdi sumkani. Yomon emas, yaxshi hattoki juda zo'r Fitski narsa olishimiz. O'sha ya'ni taktika ish beryapti do'stlar. Ya'ni Erangelga qo'yib olish bu ish berdi degani do'stlar. Taktikalar bekordan bekorga o'tmaydi, a? Eventsizga qo'yganda yaxshi berildi. O'zim akkauntimda ham oxirida shu narsaga kallamaganman, lekin afsuski open case tugab qoldi oxirida. Qani nima berar ekan? Ko'tarib berdi karyakki, lekin o'zini qachon beradi? Ana uni bosib ko'rasiz. Nimani bosib ko'ring? 63 dan 10 ta. 63 dan 10 ta taktika do'stlar. Prozdix kostyum 63 dan 10 ta ochganda 8 ta chuq. Demak taktikalar ish berishi mumkin. Xush kelibsiz Discordga. Salom. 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 Yaxshi, ish berdi menimcha. Ish bergani shu. O'yinchisiga bitta material oldik, yomon emas do'stlar. Nechta ochdim men o'pish hisobda? 7-8 bo'ldi menimcha premierda. Ana endi 10 ta bo'lgan bo'lsa kerak, katta ehtimol bilan endi bitta 10 tali ochib yuborsam, agar ultimate dars etib berib yuborsa bizdan xursand, bizdan quvonchli odam yo'q deyotgandim, lekin bermadi. Balki berarsam PUBG Mobile. Lekin popularnosda bergani menga albatta foyda. Chunki yutqizyapman popularnosda. Nima yutqizyapman o'zim ham bilmayman. Biz 10 milliongacha bo'lgan popularnosi mensimasdi, lekin 1 million popularnosi yutqizyapmiz. Qanaqa bo'ldi bu holat? Nega bunday bo'ldi? Umuman fikrim yo'q. Bu haqida taktika qilamiz, taktika. Yana bir taktika qilaman do'stlar, bittaligiga bosaman, admin qilaman, 10 talik bosaman. Chiqmasa agar PUBG ni tashlayman do'stlar. İkitte hatta ki, bana ikitte bitti bu materyallar, bitti bunusudan, dostum. Fleji taktike beni içi, siz hem taktike verirse çıkar mıyın gani? Ben de açardım, kampanyam kesin açardım, bunda az yok o kampanya. Ha, kampanya yok. Kampanyanın oradaki doç bu miydi mi? Doç açmıştım, o yüzü yiyem. Evet, tabii. O yüzü yiyem açtım, kayıtıp çıktım, ultimate geçirdim. 10 tali ochdim. Yaxshi. Sizlar o'zlardan taktika olaylik. Taktika bering. Bormi taktikalar bilgan taktikalaringiz? Yoki bizda 60 ga ochdi faqat. Ha, sizda 10 ta 60 lik bitta 10 tali shunaqa ochish.
bu taktikka doim ham beravermaydi. Nu qanday mayli 3ta bittalik bitta o'ntalik ochib ko'ring-chi mayli. Sizning taktikangiz yarmi. 3dan biri. Balki berib yuboradi, balki. 10 ming ushiga qani nimalar chiqara olar ekanmizda, qani bitta so'mga chiqardik hozircha va 3ta material bor o'xshash hisobda bizda. Lekin bu yerdan ham bitta material oldik garantiyadan. PUBG Mobile, naqa qilaman? Ber PUBG 60. Yana bitta so'mga berdi. Va aylanadi bu adashmasam da, aylandi. 60 ga nechta 4 ta 10 talik, 4 ta bittalik, 3 ta 10. 3 ta mi bo'ldi 3 ta. 2 ta. Nari 180 ga to'g'rimi? Ha, 180 ga ham. Ha, tushunarli. Buni deyapsiz-da, to'g'ri. Oy, 170 bo'lib ketdi. Yetadi manimcha. Ya'ni 2 ta 10 talik yedimoqchisiz-da. Yaxshi material. Mana shuni ustida mifik material bermasa nikimni boshqa qo'yaman. Berdi. Do'stlar, men PUBG ham xohlamaydi ultra o'zgarishini. Ya'ni do'stlar, ya'ni biz qandoqmiz, biz bundoqmiz. Xo'p, biz bunga nima olamiz hozir? Yana yetasa 6ta qilamiz ham materialni. 6ta qilamiz, ha? Hozir YouTube'ni qachon tashlaysiz? Bo'lmasa, bundoq qilaylik, bu videoni like'ini bossin. Bugun baribir stream qilamiz, 5ta RP tarqatamiz. Streamga ham nimadir qolsin-da, qiziqarli streamni qolgani davom ettirib ochaylik, ha? Nima deysiz? Bo'ldi, bo'l. Da, uni ustiga mana hozir mana shu yerda popularlarni ko'rib qoldim, ko'pkini yig'ilib ketganini o'zimga tashib oling. Ha, chunki bosorini bosdiyamiz, do'stlar, yutqizyapmiz, nima yutqizish? Druzya ham tashab qo'y, 100 dollar akkauntdan, do'stlar. Popularmiz. Do'stlar, yutqizyapmiz. Nima yutqizyapmiz, o'zim ham bilmayman, lekin 50 tasi menga hech qachon zarar qilmaydi. Undan ham bo'lsa. Bosish kerak, bolalar. Soqqani bosish kerak. Sizlar ham tashab qo'yinglar, agar bo'lsa, bo'lmasa mayli. Bo'lmasa mayli, kechirdim. Xullas do'stlar. Bu akkauntdan ham sekin chiqib, endi Knyaz akkauntiga o'tishim kerak. Do'stlar, bugun kontentlarga boy kun. Bugun hamma OP-kesilardi, hamma OP-kesini ko'rib baho berasizlar albatta, lekin like bosish, kanalga obuna bo'lish, bu kanal ayniqsa hali juda ham yangi, shuning uchun obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin. Va 5000 ta bo'lamiz katta ehtimol bilan bu videolardan keyin va bugun 5ta real pass streamni o'ynaladi. Mana shu kanalda stream bo'ladi. Hammalarni streamni kutib qolaman. Keyingi video keyingi streamlarda ko'rishguncha, hammaga rahmat. Bye bye.